Ular meralni izganligi sababli deb o'ylayman. O'sha chiqib qolgan qiz kuyganidanmi bilmayman. Men borsam, bolamni axtarib borsam, menga chakkana sakramadi. Men Boltabayev Arofat, Mevazor mahalla fuqarolar yig'inida, Mevazor ko'chasida birinchi uyda yashayman. Farzandlarim 94-yilda tug'ilgan qizim, ikkita farzandi bilan kanalga cho'k. Endi men bu bolalarni o'zim yolg'izlik bilan katta qilganman. Ikkita bolam bilan ajrashib. Endi men shu sababmikan deb o'ylayapman. Ular ruhan Marali ezishganmikan, bolam eslaydi, nihoyatda og'ir edi. Endi u bu desam, men o'zim yolg'izlik bilan katta qilganman, yuragim ezilib ketgan, men bir joyda ishim yo'q, oyligim yo'q. Madikar ishlab boqqanman bu bolalarni, tinnoqlab terib boqib, yetgan oqibatim shu bo'ldi meni. Ular marali ezganligi sababli deb o'ylayman. O'sha chiqib qolgan qiz kuyganidanmi bilmayman. Men borsam, bolamni axtarib borsam, menga chakkana sakramadi. Sen ayam yolg'iz, ayam yolg'iz deyuradi. Sen yolg'iz bo'lsang, mendami ayib? Deb chakkana sakramadi. Men bolamni kanalga tashlaganini men xayolimga ham keltirmabman-da. Bu bola bunaqa darajada ezilganini men bilmabman. Ikkita bola yo'qolgan bilanchi ular Kukka yok da, kukka yok. Bunga betterden ne maklisi yaptıken? Bundan belant gelişi yaptıken de. Kiyo telefon kıldı. Telefon kıldı da siz ülkenizden yakışılıp soran. Yakışılıp soran. Menge yetişme yaptı. Kandaş ruhlarının hem telefon numarını hem vermedi. Kayıttalıgını hatta sen yaşır yapsan deyiş orada da menge telefon kılışı. Kim ettim ki sizler yaşır yapsalar. Men hazır köçede canım çıkıp gitmedi. Bezgek tutup oluyorum. Bitti özüm kenarlarda boyda aktar yürüp ben men desem. Kim menge telefon numaram verişmedi. Men özüm birovlardan uşa kandaşlarının numarlarını aktarıp tapıp özüm telefon kıldım uşa kandaşları geyim de. Şunda yam kandaşları vay halasını gidedir, halasını kızını gidedir. O unaka kız bas. Men hemmesine haber verdim dedim. Shunda ham menga sakrashi yaptı-da. Borsam ham menga sakradi. Jiyanlarim borib qolib meni ahvolimni ko'rib, keyin yuring xola. O'zimiz topamiz. Siz uyda o'tiring deb mana shu gap kelishib qo'ydi meni. O'zim o'ltiraman deb bordim men ularni. Uchta odamni yo'qotib ham bunday zarracha qo'rqishga yo'q-da. Qandoshlari ham menga telefon qilib, voy Yaşırgan bulsanız eğitip koyuyorum. Ben yaşıramam mı? Bolam da yaşıramam mı? Ben. Onun yalnız bulsa. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ergat yemeysen mi? De şuna kadar dedi. Şuna kadar Merali izledim o adamda. Az ben düşünmedim. Azı Kiyo tarafta yapmayalım. Ha, Kiyo tarafta. Kiyo'dan, ha. Kiyo'dan bana... Kaynası. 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 Azam kaynası aşağı Kiyo'da üyde yaşardı mı? Merle yaşardı mı kelince? Kiyo'da üyde yaşardı da o. Uşet'te yaşardı da. Ular üçte, ular ikide hazır erkek yoktu da. İkide kaynağası bilen eri Rusya'da ödü. O kızgar telefonla birleşmegen hatta ki. Telefon diyem gepleşmerdi eri bilen. Bu hazır taşagan paytda kiyov bilan yaşardimi? Yo'q, kiyov bilan kiyovda uyida yaşardi, kiyov Rossiyada edi. Kiyovda yo'qligimi endi yo endi o'sha telefonda ham hali qilmaganmi endi yaxshi gapirmaganmi nima bo'lgan bizga yetishmayapti-da, bizga qorong'i bo'lyapti u narsa. Haligi bolasi qolgan bo'lganda ham bolasidan so'ravolarmidik biz.
şu bolası qalmasın deyib ben bolasını hem təşəgənmi özləri barıb təşəvərgənmi ballarını deyib ben de hazır meni köynüm şunaqa deyibdi. Kim təşəvərgən deyib oylayırsınız? Oşalardə bola gördü indi biz cinayətçi olub qaldıq deyib təşəvərməgənmikən bolaçalardı deyib men güman qılıb ben hazır hiç kim görmədi mi hiç kim görmədi mi oylan? Tapılgan deyib. Katta yolda yo. Suudi getdi o bir nima beş kəpədən çıxdı yo. Bolanı ayağı ıssıq ekən də ekspertdir. Şuna qədişdi. İndi uşağa ozan qozanda təşəvvür işləmədi. Ular oylayıbız biz xəbər verməsdən aldın uşalganda o bala topilgan. Bizə yetməgan. Topgan adam uşağanda ayağı ısıq ekan. Keyin ular baqıb murtxonaga barıb başqa qılgınca haligi bala muzla bolganda endi biz xəbər verib topgınca biz zəm kep qalar kep qala bilan tazeyda yaşınıb turgan bolsa bolam bolsa deb hamma joylarda axtarib yurib biz kanal xayolimizga kelmadi. U kanalga təşəydigan bala bəsitdi. Mana o mahalladan ham so'ranglar, bu mahalladan ham so'ranglar, hamma qaqshayapti. Shunday bola shunaqa bo'larmi deb. U Rossiyada erlari ishlagan bilanda yetishmovchilik bo'lgan. Mana shu yerdan toshib ketardi butun. Qazlarni ham mana shu nima to'lagan, kelinan kelinga hamma yo'qdi, tashashib qo'ygan ekanchilik. Qaynisinisini erga berishganda nimalari yo'q. Pullari yo'q, bu molini ham sotib bergan. Hamma yoxdur öz boyuniga olib, unga tashash o'rgan ekanchilik. Shunda ham meni bolamda bilishmadi. U sizga aytmasdimi? Uyga kelib, misol onasi bilan ayo nima, bayram bevosita qiz suhbatlashadi-yu, ichidagilarining dardini aytadi-yu, aya manaqa bo'lyapti voqea, nima qilay deb sizga maslahat so'ramaganmidi? Yo'q, unaqacha ejiklab etmardi. Endi diqqat bo'lib qolsa, u bu desa ham men hali qipanda endi men bu darajaga yetib borishini bilmabman. Buni davlinasi bor. Tez-tez davlinasi oshib turadi-da. O'shani o'shaning uchun ayasini ayagan bo'lish kerak. Hozir mana davlina 250 dan tushmayapti. Ko'l bilaganda biz so'rasak ham unaqa oilasini umuman yomon demasdi endi biz bilmaymiz. Xolalarini endi har zamonda ko'rardi. Xolalarini ham har zamonda bir lozimanda bo'lsa kiyishanda borardi. U uydan beruxsat bir nima baqa chiqmaganda kelsa ham kechki payt kelib ertalabga telefon kelar ekan darrov ketar ekan. Hech yo'q, eri yo'q, boshqa yo'q. Biror kun turib ketsa bo'lmaydimi desam, yo'q, ular chaqirishib oldida deyardi-da. Mana shu voqeani bo'lishiga sabab ham mana shu. Menida ninam bor. Yigirma kilo kechki urg'ab kelib qo'ydim bolam, jinday cho'chib ketasanmikan desam, hozir ayamdan so'ray aya dedi. Qaynasiga telefon qilib so'rovdi, mayli debdi. Mayli demaganda men jo'natib yubordim o'sha bolani o'sha kuni. Keyin mayli debdi. Keyin menga chopishib, soat 3larda keyin uxlab yotgan bolani uyg'otib, olib ketdi. Beshikda yotdi bolasi, emizikli 1.5 yosh bola. Keyin voy o'lay bolam sho'rlay, uyqusirayapti mana u bola desam, aya kech qolamiz-da dedi. Shu sabab endi ayangda yerini cho'vishib, kachkasini ekishib, o'sha yerda yurmaysanmi deb u bolani endi shu gapini aytyapti xolos. Men shunaqa dedim xolos deyapti. U moralni ezganda u bolani rosa. Lekin hol surat kelganlar aytyaptiki, kechasi bilan urushgan ekan, janjal qurishgan ekan deyishyapti. Shunaqa gaplarni endi eshityapti. Yo'q, qaynasingil. Qaynasingil. Qaynasingil ikkalasi. O'zi ko'p bo'lgan qayna bilan qaynasingil. O'sha erkak erkak yo'q hech qanaqa sabab bo'lganda qaynatasi o'lib qolgan. Mahallamiz yordam beryapti. Kechayu kunduz mahallamiz chiqib qarashyapti, borib qidirishyapti kechasi noshta turishib nima qilib. Bizga yordam beryapti. Shu bizga kerakli narsa shu davlat tomonidan shu nima deydi, g'ovvoslar, o'shalar bir uchastka o'ylar deyarli yo'q. Nomiga g'ovvoslar yo'q. Qay ko'rdingiz-ku? Yo'q g'ovvoslar. G'ovvos yo'q. Kelyapti, u kelyapti-da, u uch ko'prikka ketadi, boshqa joyga borib, nima qilib kemada tushib turib kanalni o'rtasamini chay qo'yib ketyapti kechqurun. Soat 11:30 keladi. Soat 4 emasdan chiqib ketadi. O'zingiz havo sog'idi, bo'ldi ketdik biz deb. U bunaqada ish bo'lmaydi. U kuni urushib ketdim o'zim. Qisang qil desam, sen bizga o'rgatma, sen kim bo'lasan deb nima qilmadi. Deyarli o'zib prezident qilmayapti u. Naborat ular ishlamayapti. Biz gapirsak, ishlamayapti. Uchastka voy bizni uspokoit qilyapti. Sen deyma, hozir seni ustingdan yozib yuboradi, keyin hammangni olib kirib qo'yadi. Bizni ishimizga xalaqit beryapti deb. Uchastkavoy naborat bizni chekkaga urib, bunday kallamizga uryapti-da bizni. Tegma bularga, o'zi bilib ishini qiladi deyapti uchastkavoy. Bo'ldi. Uchastkavoylar ham formani kiyib yuribdi.
Qovaslar ham aqa borib aqa keladi. Batqishloqqa ota nima qishloq? Uzoqidan qishlog'i. Uzoqidan. Shu suvdi, suvdi ham zide kam etirishganda bularni. Shu imkon bo'lsa shu suvni ham nima qildik biz? Hokimiyatga ham bordik. Suv kamayganda balkim o'sha kemalar chaypaganda chaypalib chiqish kerak. Shu iloji yo'qligidan 10 kun bo'ldi. Siz bo'ladi og'a sizni İltimos qilamiz. Mana ko'rdingiz. Tasadduqlar ko'radi aka. Aytdim sizga 10 kun bo'ldi merasidan kelganimga. Bu mana 11-chi kun. Men kelganimga 9 kun bo'ldi bugun. 9-chi 10-chi kuni o'tadi uje, o'tdik. Keldim, hali ham yo'q. Uje bermaymiz deganidek, topilib qolar, xudo deb nima qildik, bo'lmadi, topilmadi. Ana bu g'avvoslar umuman ishlamayapti. Men qonoqmayman ular deshidan. Undan o'zim shunday besforma tushsam, undan yaxshi qidiraman. U tushyapti, bo'ldi, nima qilyapti, ketyapti, tamom. U xo'ja ko'rsinga ishib ketyapti-da bu yerda. Bunaqa ish bo'lmaydi. U 3ta odam cho'kdi bu yerda axir. U bitta it cho'kmadi-ku. Buroga kerak emas, bir narsa cho'kmadi-ku. Mas'uliyatni his qilmayapti ular. Mana shu mahalladagilar ham kelyapti, prosam qo'li orqaga qilib oladi, boradi, keladi, tamom. U raislar. Raislar? Ha, nomini bilmayman men raislarni, kim deganda? BFS, qaysi BFS bo'lmadi? Mevazor. Mevazor BFS-ya.